Assalomu alaykum, Avtobunyod kanalining qadrli obunachilari. Damas ishqibozlari, Sirdaryomizda Uchul mashina bozoridan Damas Labo narxlarini tanishtirib boraman. Videoni oxirigacha ko'rib, bitta layk bosib, kommentariy o'zingiz yozib keting. Narx-navolar bugun qanaqa degan yaqinlar uchun Damazlardan, Labolarni hammasini bitta ko'rsataman. Xudo xohlasa, videoni oxirigacha ko'rib, qo'llab-quvvatlab tursangiz, kanalga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'ying. Biz ko'p cho'zib o'tirmayman. Biz boshlaymiz egasi borlarni, yaqinlar. Aka, yil nechi buni? Assalomu alaykum. Yil nechi ekan? Ko'rsatib bo'ladi, narxi qiziq, yili boshqasi shart emas. 21 краска si. Moshina xarajati yo'q, коробка ходовой ishlari yo'q, задний ovozlari yo'q. Пробег i qancha dedi? 176 ming. Puli 5200. O'tgan bozor olib ketdingizmi? Necha pulga bermaysiz? 5000. Nomer qo'yamizmi, shart emasmi? 99 dik 475 75 06. Xo'p, charchamang, sizga omad. Xo'p, yoqlar egasi bor ekanmi, yo'qmi? Egasi yo'q, a? Mayli, bo'lmasa egasi borlarni ko'rsataman. Damazlardan, Labolardan. Hali juda ham barvaqt bo'lganligi uchun ham. Yil necha, aka, buni? Yil necha ekan, aka, buni? Assalomu alaykum. Kayfiyatlar yaxshimi, aka? Yil necha buni? Sog'ligingiz yaxshi? 2005. Puli nechi pul? Kelishtirib ko'rsataversam bo'ladi, narxi qiziq bo'ldi, boshqa shart emas. Puli 35 million. O'tgan bozor olib chiqdingizmi? O'tgan bozor olib chiqdingizmi? Birinchisi. 2005, moshina xarajati yo'q, коробка ходовой, задний ovozlari yo'q. 2005, 35 million. Necha pulga bo'lsa berasiz? Kelishtirib ayting. Shu kecha o'zimizni territoriyada so'ragan, 28 so'radi. 28 million qilib uyda bermaysiz, a? To'rtta yangi bo'lgan. Коробка ходовой, задний ovozlari yo'q. Gaz dokumentlari ham bor. Nomeringiz nechi? Nomeringiz 94lik. 94lik 837 24 01. Xo'p, charchamang. 2005, yaqinlar, 28 million so'm taklif bermoqchi. Aka nomerdan qoldirib, qiziqqanlar bo'lsa, telefon qilib, tekshirtirib, bemalol gaplashib olasiz. Damazlardan mana bu 400 dollar bilan chiqargan. Damaz so'raganlar uchun. Yil necha ekan mana? Yil necha ekan, aka, buni? Egasi yo'q, a? Xo'p, mayli. Bo'lmasa egasi borlarni ko'rsatamiz Damazlardan. Bugun, bu hafta Damazda biroz kamroq, ya'ni o'tgan bozorga nisbatan. 2021, bosh to'lovi 200 dollar ekan. 2021, bosh to'lovi 5 yilga 2600. 100 dollar. Bosh to'lov 100 dollar bilan chiqadi deyapti yaqin. 2021, 5 yilga 2 million 600 ming so'mga chiqargan. Краска si qanaqa edi, aka? Bu, assalomu alaykum. Bitta пятно bor, bo'ldi. Коробка ходовой, задний ovozlari yo'q. 100% yo'q. Nomeringiz shu nomeri? 90lik. 90lik. 680 680 85. 85 01. Xo'p, aka, charchamang. Xo'p, Damas, Labolar bu hafta biroz kamroqmi? Yo'q, menga shunaqa tuyulyapti. Egasi borlarni ko'rsatib boraman bu yoqdan. Damazlardan, Labolardan imkon doirasida. Baraka bo'ldimi, akalar, bu? Baraka bo'ldimi? Assalomu alaykum. Yo'q. Yil nechi buni? Ko'rsatib bo'ladi, narxi qiziq bo'ldi, aka. Kim 2020 bu. 20, краска si? Краска kapalagida bor. Moshina xarajati yo'q, коробка ходовой, задний ovozlari yo'q, a? To'rtta yangi bo'lib taqilgan ekan. 2020, чехол полик, 130 ming yurgan, salon holati. Gazda qo'yilgan. Gaz qo'yilgan. Gaz bor, benzinni yurib, уже benzinda keldik. Gaz yo'q deng. O'tgan bozor olib chiqdingizmi? Yo'q, hozir keldim. Birinchisi. Xorazmdan olib keldim. Xorazmdan kelyapsiz, gap yo'q. Yo'q, Xorazmdan. Puli nechi pul buni kelishtirib beradigan pulingiz? Bu 4700 bo'ladi. 4700, undan kami yo'qmi, kelishamizmi? Yo'q, 5000 aytib turibman. 4700 bo'lsa beraverasiz. Nomeringiz? 50 50lik 444 444 31 31 66. 66. Xo'p, aka, charchamang, sizga omad. Rahmat. Damazni mana bunaqa vanni ham ko'rsataveraman yarmini buni. Assalomu alaykum. Yil necha, aka, buni? Assalomu alaykum. Kayfiyatlar yaxshimi, aka? Yil necha ekan? 23 24. 23 20 ko'rsataversam bo'ladi. Narxi qiziq bo'ldi, boshqa shart emas. Краска si? Toza, aka. Краска si toza. O'tgan bozor olib chiqdingizmi? Yo'q. 23 ga 24 Damaz chiqdi. To'rtta yangi balon. Пробег i qancha edi? 34 ming, aka. 34 ming. Yurmasizlar mashina. Puli nechi pul buni? 7 kam bor deyapmiz, aka. 7000. O'tgan bozor olib chiqdingizmi? Yo'q, aka. Birinchi bozor. Ha, birinchi. Variant barter? Yo'q, naqdga, aka. Naqdga. Nomeringiz? 99 99lik 694 694 09 08. 09 08. Xo'p, aka, charchamang, sizga omad. Xo'p, Damas ishqibozlari, mana sizga ham odam o'rtasi, ham yuk o'rtasi tayyor ekan. Assalomu alaykum. Sizdan aka, o'zi so'rasam bo'ladi. Narxi qiziq bo'ldi, boshqa shart emas. Yili 25. 25 avgust, pachka ekan o'zi. 2025 yaqinlar tayyor. 3400 yurgan ekan. O'zi ko'pchilik o'tgan bozor so'ragan, mana siz uchun chiqib qo'ysa Sirdaryoda. Yaqinlar orqasiga yuk tortasiz, odam olasiz va gazini bosasiz. Aka, puli nechi pul buni? 92 million. Benzinda hali bu. O'tgan bozor olib chiqdingizmi? Necha pulga bermadingiz? 90 million naqdga bermadingiz. Variant barka. Naqd bo'lsa. Naqdga bo'lsa savdosi bor. Kelishtiramiz. Nomeringiz? 94. 94lik. 750 761. 761. 90. 90 01. Hozir charchamang, sizga omad. Aka, yil nechiga? Assalomu alaykum. Sizdan bu? Ko'z to'rsam bular narxi qiziq bo'ldi aka. Yili 12, краска si. Краска si toza. Mashina xarajati yo'q. Коробка ходовой, задний o'zlari yo'q. 2012 tepada bagajlari ham bor ekan. Qilib. To'rtta yangi bulon taqilgan. Коробка ходовой, задний o'zlari yo'q. Gazda qo'yilgan, dokumenti bor, чехол qo'yilgan, oldi sistema. 182 ming yurgan ekan, tepada kolonkalar qo'yilgan. Aka, o'tgan bozor olib chiqdingizmi? Birinchisi. Necha pul so'rayapmiz o'zi kelishtirib? 4,5 ming. Necha pulga bo'lsa berasiz? Variant barter. Variantga ham beramiz. Qancha pul bor? Minglardan bera olasizmi? 1,5 bo'lsa. 1,5 ming bo'lsa bera olasiz. Nomeringiz? 91lik. 91lik. 503. 503. 29. 29 18. Xo'p, aka, charchamang, sizga omad, salomat bo'ling. Xo'p, egasi bor ekan bu Damasni. Avtobunyod, YouTube, Instagram ikkalasi. Aha, YouTube, Instagram ikkalasi aka. Buni egasi yo'q aka buni? Xo'p, mayli. Assalomu alaykum, hormanglar, charchamayapsizlarmi? Yil necha aka buni? 24. Sog'ligingiz yaxshi, ko'z to'rsam bo'ladi. Narxi qiziq bo'ldi. 2024, краска si toza. Коробка ходовой, задний мост, hech qanday muammosi yo'q. To'rtta yangi balon, 2024. Pul uylar tashlangan. 50 ming yurgan a. Mashina yaxshi turibdi. O'tgan bozor olib chiqdingizmi aka? Ha? O'tgan bozor bozorga olib chiqdingizmi mashinani? Ha. Necha pul qildi bermagan narxingiz? 6100 qilib berdim. 6100 dollar naqdga bermadingiz. Gaz dokumentlari ham bor. Qo'yilganmi gaz? Gaz bor. Necha pulga bo'lsa berasiz endi kelishtirib o'tib berasiz. Nomeringiz? 91lik. 91lik. 505. 505. 31 12. 31 12. Xo'p aka, charchamang, sizga omad. Buni yil nechi ekan? 23, краска si toza. 2023, краска si toza. Damas ishqibozlari. Bolalarning holati. Salon ko'rsam pulga tashlangan. 82 ming yurgan salonlarning holati. Aka, buni puli nechi pul? 6200. 6200. Nomeringiz? 91lik. 91lik. 505. 31 12. 31 12. Xo'p aka, charchamang, sizga omad. Bu yoqdagi Damas egalarini bir qator so'raveraman endi imkon darajasida. Egasi bormi, egasi yo'q, buni ham egasi yo'q. Mayli, egasi borlarni bir qator ko'rsam, undan keyin qo'lsa bu yoqdan dehqonlar qatoriga o'taman yaqinlar. Nexia 2, hammasi bitta bitta ko'rsaman, ko'p cho'zib o'tirmasdan. Aka, yil nechi buni? Assalomu alaykum. Yil nechi ekan? 13. 13, краска si, sog'ligingiz yaxshi. Ko'rsam bo'ladi, narxi qiziqda baribir. 2013. Краска si qanaqa edi? Mashina xarajati yo'q. Shu, iltimos qilsam mikrofonni olib oling. Shunga gapiraverasiz, ovoz eshitilib tursa bo'ladi aka. Mashina xarajati yo'q? Yo'q. Коробка ходовой ishlar yo'q, moy yemaydi. Umuman. Akkumulyatorlari hamma tomoni yangi. Gidravlik rul, Balon ham yangi. qo'yilgan, moy yemaydi. O'tgan bozor olib chiqdingizmi? Undan oldingi bozor olib Necha chiqdim. pul qiladi bermagan narx? Пробег i qancha? 4200 ga. 4000? 117 ming bu. 117 ming. 4200 dollar naqdga bermadingiz. Variant barter. 2 oy bo'lsa kutamiz. Qarab turamiz. Nomeringiz? 99lik. 99lik. 474. 474. 93. 93. 65. 65. Xo'p, aka, charchamang, sizga omad. Gentra, Cobalt egalari bor ekan. Ko'z to'rsam bo'ladi. Yil nechi? Shu, iltimos, mikrofonni oling. Sen gapiraversak. 2019, краска si? Краска si bitta kapotda bor и orqa Ichiga o'tmagan, a? Mashina xarajati yo'qmi? Коробка ходовой ishlari yo'q. Hamma yo'q joy joyida. Xo'p, to'rtinchi поколение gaz qo'yilgan, ABS, konditsioner, bor. hamma narsasi bor ekan qilib. Bolalar holati, mejigar pult, 142 ming yurgan. 142 ming. Чехол полик, mexanik коробка, audio sistema, video registrator. Hamma narsasi tayyor ekan. Bagaj qismini ochib olaman. Aka, o'tgan bozor chiqmadingizmi? Olib chiqmadingizmi mashinani? Yo'q. Birinchi bozor, a? Birinchi bozor. Xo'p, necha pul so'raymiz o'zi aka? Kelishtirib. 8000 so'rab turibmiz. 8000. Realniy. Kelishamiz. Ha, kelishamiz aka. Variant barter. Yo'q, naqdga. Faqat naqd. Nomeringiz? 99lik 99lik 470 470 37 00. 37 00. Xo'p, charchamang, ishingizga omad. YouTube'ga Avtobunyod kanaliga chiqadi aka. Charchamang. Cobalt egasi bor ekan, egasi yo'q menimcha. Trekkrikni ko'rsatib yuboraymi qilib. Trekrik ishqibozlari. Assalomu alaykum. Aka, yaxshimisiz? Charchamayapsiz? Yil necha bu? 23. Puli nechi pul? 15,5. O'tgan bozor olibsizmi? LTZ pozitsiya bu. Propalar qo'yilgan. Пробег qancha edi? Ko'rsatib yuborsam bo'ladi, narx qiziqda baribir. Чехол полик, пробег i 49 ming. Neolan antiradar qo'yilgan. Video registrator. Variantga ham bera olasizmi? Faqat naqdga. Necha pul oxirgi summasi? 15,5 savdosi bor. Nomer qo'yamizmi, shart emasmi? Bo'ldi, aka, charchamang. Xo'p, yaqinlar bo'lmasa biz davom etamiz egasi borlarini. Kimdan ekan aka moshin? Ko'rsatib yuborsam bo'ladi. Narx qiziq bo'ldi. Yil necha? Assalomu alaykum. Charchamayapsizmi? 7,5 so'rayapman, 20 краска si. 20 краска si toza 7,5 ming so'rayapsiz. Shu iltimos mikrofonni taqib qo'ying. Ovoz eshitilib tursa bo'ldi aka. O'tgan bozor olib chiqdingizmi? Ha, o'tgan bozor Necha pul 7100 ga to'xtaganmiz. 7000. 7100 dollar naqdga bermadingiz. 2020 краска si toza, to'rtinchi pakani gaz qo'yilgan. Xo'p, konditsionerlari ham bor ekan. Mashina xarajati yo'q, коробка ходовой lari yo'q. Ходовой lari ham yaxshi. To'rtta yangi Balonlari o'rtatilgan. yaxshi. Jigar pult. Краска si O'tgan bozor toza. 7100 dollar naqdga bermadingiz. Yo'q. Чехол полик, mexanika, robot, sistema. Пробег i qancha edi? 180 ming. 180 ming. Dokumentda muammo yo'q, a? Yo'q. Gen ham chiqadi. Gen ham chiqadi. Gazlar qo'yilgan ekan qilib, Nexia 3 ishqibozlari. Bismillah, запаска bilan choklar holati. Necha pulga bo'lsa beramiz endi aka? Ha, shu Bermagan narxingizga qancha bo'lsa beraverasiz. 7100 ga bermadingiz. Bermaganingizga ham beraveramizmi? Siz nomingizdan kelsa o'ylashib ko'ramiz. Gaplashamiz bu yog'ini. Nomeringiz? Так, 90lik 90lik 107 107 62 62 96. 96. Xo'p, aka, charchamang, ishingizga omad. Rahmat. Salomat bo'ling. Xo'p, yaqinlar Matizlarni lekin boshqacha qilib qo'yibdi Matizni. Matiz kimdan aka? Egasi yo'q. Ko'rsatib yuborsam bo'ladi. Narx qiziq bo'ldi aka, salom. Iltimos qilsam mikrofonni oling. Shunga gapiraverasiz. Yil necha aka buni? 2004 aka. 4 краска si. Bo'ldi. Mashina xarajati yo'q. Tasdiq qilingan. Коробка ходовой lari yo'q. Moy yemaydi? Yo'q, aka. Dokumenti muammosi yo'q. Yo'q. Konditsioner ham ishlaydi. Xo'p, yaqinlar ballon holati, sakkiz diskali. Ruxsatnomasi bormi тонировка? Bor aka. Yo GAIgachami? Yo'q, bor. Bor. a? Bor. Xo'p, чехол полик, Mercedes Flicker, qani коробка sistema, ular holati. Aka, puli nechi pul buni? Kelishtirib beradigan puli nechi pul? 2300 aka. 2300. O'tgan bozor olib o'tib beramiz. Ha. O'tgan bozor chiqdingizmi? O'tgan bozor chiqdim. Nechi pul qildi? 1800 qildi. 1800 naqdga bermadingiz. Nechi pulga beramiz? Ko'ramiz. Savdosi bor, a? Nomeringiz? 91lik 91lik 701 701 74 00. 74 00. Hozir charchamang, ishingizga omad, salomat bo'ling. Omad sizlarga. Buni yil necha aka? 12. Ko'rsatib yuborsam bo'ladi. Narx qiziq. Ha, nechi pul qildi bozor? Qo'yamiz, o'tgan bozor qo'yamiz. Nechi pul qildi bermagan narxingiz? Yo, hali qilgan yo'q. Hali qilmadi. Bo'ldi, aka, charchamang. Kimdan ekan aka Nexia? Egasi yo'q. Ko'rsatib yuborsam bo'ladi. Narxi qiziq bo'ldi. Yili 8. Shu iltimos shuni oling, gapiraverasiz aka. Ovoz eshitilib tursa bo'ldi. 2008 Nexia 2 ishqibozlari, краска si aka. Bu yoq bu yoqda bor. Mashina xarajati yo'q, Yo'q. Коробка ходовой lari yo'q. Bismillah. 2008 so'stramli. So'mslamlar, super konditsioner, gidrolik rul, gaz qo'yilgan. O'tgan bozor olib chiqdingizmi? Yo'q, birinchisi. Birinchisi. Ballon holat yaqinlar, mejigar pult. Пробег i qancha? 4000 dan oshgan. 4000 dan oshdi. Salon holat. Dokumentda muammo yo'q, a? Yo'q. Necha pulga bo'lsa beramiz aka buni? Salon 40 million bo'lsa berib yuboramiz. Qancha? 40 million. 40 million. Savdosi bormi? Kelishamizmi? Kelishamiz. Variant barter. Yo'q. Faqat naqd, ha? Nomeringiz? 95lik 95lik 099 099 21 90 21 90. 90. Xo'p, aka, charchamang, ishingizga omad, salomat bo'ling. Xo'p, yaqinlar savdo bo'lyaptimi deyman, jonli savdo hozir ko'rsatib yuboraman shuni. Yil necha aka buni? Hozir kelaman, bir marta shu savdoni, jonli savdoni avval necha pul bo'ldi?